Mana заправка mga. Mana bu arendamga. Ho, adasi, topgan pulingiz barakasini bersin. Как раз bugun oyimlarni ko'rishga bormoqchi edim. Xo'p. Agar ortiqcha pulingiz bo'lsa, 50 ming so'm bersangiz, ko'chani boshidan onamlarga to'rtta issiqqina somsa olib kirmoqchi edim. Men onasi 200 ming so'm. Voy, adasi, bu yerda ko'p-ku. Quruq somsa bilan kirma onasi, yoniga bu narsa qo'shib olarsan. Qani, bitta duo qilib qo'y. Siz mani onamlarni siyladingiz, sizni Alloh siylasin, adajonisi. Allohu akbar. Assalomu alaykum. Matiz kelib to'xtadi oldingizga. Tez yetkazib olib borib qo'yaman aytgan joyingizga. E qoyil lekin. O'z taksistmisiz yoki shoirmisiz? Chilonzorga 10 ming aka. Taksist bo'lmasam yo'lingizni so'rarmidim. Chilonzorga 10 ming so'mga yurarmidim. O'tiring ketdi. Mana yetib keldim aka. E gap yo'q aka. Zeriktirmasdan olib keldingiz. Men bu 30 ming sizga aka. Siz bilan 10 mingga kelishgan edi u. Bu yerda ko'p-ku. 10 mingni yo'l kirangizga, 20 mingni muomalangizga. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Mayli, sog' bo'ling aka. Hop. Ha, xotinini duosini olib ko'chaga chiqqan kishini Xudo o'nglar ishini. Alloh barakasini bersin. Adasi, Xo'p, sovug'am tushib qoldi. Qo'shnini kelini 110 mingdan hali topib sotayotgan ekan. Bitta o'zimga yoqqanini olib qoluvdim. Erimlardan so'rab ko'raman. Agar sharoitlari bo'lsa olaman deb. olib qolgan xalating sani o'zingga yoqdimi? Yoqdi, issiqqina kiyib yurardim. Yo'q ekan onasi. Ma, o'zingga yoqqan rangidan ikki xil qilib ol. Voy adajonisi, rahmat. Qani ilohomin, siz menga biri berdingiz. Allohim sizga mingi bersin adajonisi. Allohu akbar. E? Hozirgi chiqqan akani basetkalarga olib ketibdi-yu. Rahmat ukam, halol bola ekansiz. Hozir shoshmay turing. Men bir sizga ukam. Aka, shart emas. Oling ukam, nasibingiz ekan. Men roziman. Adasi, nega men sizdan har safar pul so'rasam, menga ikki barobar ko'p pul berasiz? Tinchlikmi? Ne unaqa savol beryapsiz? Menga qiziq-da. Bu sir-da, lekin ko'pchilik kelib bilmaydi. Nima sir ekan? Ayting menga, o'rtamizda qoladi. Ishonasanmi onasi? Senga birni bergan kunim Alloh menga 10 qilib yetkazadi. Sen pul so'ragan kuni beraman-ku. O'sha kuni ishim rosa ham barakali bo'ladi. Mana shu sirni ko'pchilik kelib bilmaydi. Sizchi siz shuni bilarmidingiz? Ayolingizga birni bersangiz 10 bo'lib qaytishini agar bilsangiz, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Rostdan shunaqami? Hurmatli ayollar, shunaqa-ku, to'g'rimi?